Gemorroydan qutulish uchun samarali dorilar. Ko'p odamlar ichki sharmandalikdan, bu muammo bilan shifokorga borishdan xijolat bo'lganligi sababli butun umri davomida gemorroy bilan yashaydilar. Agar siz ham shunday odamlar toifasidan bo'lsangiz, bu videoni oxirigacha ko'ring va gemorroydan qutulishga yordam beradigan eng samarali Yevropa tan olgan dorilar ro'yxatini sizga tavsiya qilaman. Asosiysi, bu dorilarni xohlagan aptekangizdan topishingiz mumkin. Proktoglevenol rektal krem yallig'lanishga qarshi va vazokonstriksion ta'sirga ega. Relief Advance rektal krem ichakning mahalliy namlanishiga va uning og'rig'ini yo'qotishga yordam beradi. Pasterikan Forte og'riq qoldiruvchi, yallig'lanishga qarshi va immunomodulятsion ta'sirga ega krem. Gemaret vannalar uchun qarag'ay konsentrati qo'shilgan mahsulot. Og'riqni to'xtatadi, to'qimalarni tiklaydi va infeksiyalardan himoya qiladi. Bu videoni gemorroydan qiynaladigan tanishlarga jo'nating. Agar sizga foydali bo'lgan bo'lsa, menga obuna bo'ling, layk bosing va kommentariyada plyus belgisini qoldiring.